Assalomu alaykum azizlar. Demak, mana shuni yuqoriga ko'taringlar va Makaron TV kanaliga a'zo bo'linglar YouTube'dagi. Chunki yaqin kunlarda ajoyib bir soha mutaxassisi, ya'ni kosmetolog bilan jang bo'lib o'tadi. Tayyor turing aziz do'stlar, sizlarni fosh qilamiz, ko'rsatuv 12-inchi sonini olamiz. Bu galgi mehmonimiz va kosmetologimiz Xava xonim bo'ladilar. Soxta go'zallik haqida juda ham ko'p gaplashamiz aziz do'stlar. Tayyor turing, sizni yeymiz. Ko'rishguncha.